بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله Ushbu majlis mavlud yig'inlarimizda imomi Ja'far Barzanjiy rahmatullohi alayhining asarlaridan ayrim bandlarni o'qib kelyapmiz. Bugun o'sha asardan 8-chi atrni o'qimoqchiman hozir men. Bu atrda Rasul akram alayhisalotu vasallamning go'daklik davrlari zikr qilingan. Uzot alayhisalotu vasallam bir kunda bir oylik ulg'ayardilar. 9 yoshga kirgan 9 oyliklarida fasih ravon gapira boshlaganlar. 10 yoshlarida esa bolalar bilan kamon otib ko'chada o'ynab yuradigan holatga kelganlar deb zikr qilinadi. Shu bilan birga bu atrda Rasul akram alayhisolatu vasallamning hayotlaridagi muhim voqealardan biri Shaqsadir, ya'ni u zotning ko'kslari yorilishi voqeasi zikr qilinadi. U zot Halima onamizning huzurlarida o'ynab yurgan 4 yosh vaqtlarida farishtalar tushib u zot alayhisolatu vasallamning ko'kslarini yorib, o'rni shaytonning nasibasini olib, o'rniga ilmu hikmat, iymonni joylashtirganlari zikr qilinadi. Shu bilan birga Ibn Hibbonning rivoyatlarida kelgan qo'shimcha ham bor. Rasul akram alayhisolatu vasallamni ummatlaridan eng afzal kishilar bilan tarozida tortilganda u zotning darajatlari ularning mingtasini darajatidan ustun kelgani aytiladi. Keyinchalik payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam payg'ambar bo'lganlaridan keyin Halima onamizni ikrom, izzat ikrom qilganlari Hunayn kunida. Payg'ambar bo'lishlaridan oldin Hadisha roziyallohu anha bilan birga yashab turgan vaqtlarida Halima onamizga moddiy yordamlar qilganlari ham zikr qilinadi. Va alal oqibat Halima ona o'z eri bilan birga, farzandlari bilan birga islomni qabul qilgani bilan ushbu atr nihoyasiga yetadi. Ushbu mazmunni biz Imomi Ja'far Barzanjiyning satrlarida o'qiymiz, eshitamiz. Bismillahirrohmanirrohim. وكان صلى الله عليه وسلم يشب في اليوم شباب الصبي في الشهر بعناية الربانية فقام على قدميه في ثلاث ومشى في خمس وقويت في تسع من الشهور بفصيح النطق قواه وشق الملكان صدره الشريف لديها وأخرجا منه علقة دموية وأزالا منه حظ الشيطان وبالثلج غسلاه وملآه حكمة ومعاني إيمانية ثم خاطاه وبخاتم النبوة ختماه ووزناه فرجح بألف من أمته أمة الخيرية ونشأ صلى الله عليه وسلم على أكمل الأوصاف من حال صباه ثم ردته إلى أمه وهي به غير سخية حذرا من أن يصاب بمصاب حادث تخشى ووفدت عليه حليمة في أيام خديجة السيدة الرضية فحباها من حبائه الوافر بحياة وقدمت عليه يوم حنين فقام إليها وأخذته الأريحية وبسط لها من ردائه الشريف بساط بره ونداه
والصحيح أنها أسلمت مع زوجها والبنين والذرية وقد عدهما في الصحابة جمع من ثقات رواة عطر اللهم قبره الكريم بعرف شديم من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه.